Odam bolasi borki, birodarlar, qarzdor bo'lib qolishi mumkin. Inson issiq jon, zarurat, to'satdan bir kutilmagan ishlar bo'lib qoladi, qarz bo'lib qolishi mumkin. Mumkin. Hatto Muhammad alayhisalom ham qarz olganlar, birodarlar. Oysha onamiz roziyallohu anhodan ishtara Rasululloh sallallohu alayhi vasallam min yahudiyyin ta'aman bi nasi'atin va rahana dir'an lahu min hadidin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir yahudiydan nasiyaga taom sotib oldilar. Arpa. Puli yo'q, qarzga nasiyaga oldilar. Va unga o'zlarining temir sovutlarini garovga qo'ydilar. Rasululloh vafot etganlarida ana shu yahudiyning uyida sovut qolib ketgan edi Rasululloh. Qarzni lug'aviy va istilohiy ma'nosi. Qarzni lug'aviy ma'nosi arab tilidan kesish, ajratish ma'nolarini bildiradi. Sababi qarz berayotgan odam o'zini molidan bir qismini kesib